Hech kimga sir emas, odamlar pul uchun yoki tashvishdan qutulish uchun juda xavfli va hatto eng ahmoqona ishlarga ham tayyor bo'lishadi. Katta balandlikdan sakrash, hasharotlarni yeb yuborish, bosh bilan sho'ng'ish, ha, ular dahshatli va qo'rqinchli ishlarni qilishadi. Lekin ayni paytda qo'rqinchli narsalar qiziqarli bo'ladi. Biroq bu fakt, ammo aksariyat odamlar boshqalarni jinnilik qilayotganini ko'rishni yoqtirishadi. Aynan shuning uchun ekstremal reality shoular dunyoda katta mashhurlikka erishgan. Bugungi dasturimizda dunyodagi eng dahshatli va telba shoular haqida bilib olishingiz mumkin. Demak, assalomu alaykum, mo'jizaviy dunyo e'tiboringiz markazda. Yaponiyaning Tore teleshousi dahshatli va xavfli. Ishtirokchilarning miyasini juda mushkul vaziyatlarga olib keladi. Teleshouni bir bosqichidan ikkinchi bosqichiga o'tish uchun ishtirokchilar jumboqlarni aql bilan hal qilishlari kerak bo'ladi. Bir qarashda sizga bu yerda murakkab narsa yo'qdek ko'rinishi mumkin. Biroq oyoqlaringiz ostida tubsiz jallik turganda miyangiz qanday ishlashini sinab ko'ring. Teleshou yaratuvchilari ishtirokchilarning asabini qo'zg'atish uchun juda ko'p turli xil vaziyatlarni o'ylab topgan. Ularning orasida muvozanatsiz nozik taxta, borgan sari kichrayib boradigan devordagi joy, shuningdek 30 gradusga ko'tariluvchi silliq tirgaklarni yengib o'tish kerak. Bu bosqichlar juda boshqacha, lekin bularni birlashtiradigan narsa bor. Bu yerdagi eng kichik xato ham qaqshatgich qulashga olib keladi. Ishtirokchilar yig'ilgan paytda qayerga yiqilayotgani va yerga qancha vaqtda yetib borishi ma'lum emas. Bu ma'lumotlar sir tutiladi. 100 bitta yopiq shou. Ushbu shou ishtirokchilarini qanday sinovlarga duch kelganini ko'rganingizda faqat bitta savol tug'iladi. Agar ular sinovlardan o'tolmagandachi? Bu amerikacha shou o'yinlar birinchi marotaba 2011-yil iyul oyida namoyish etilgan. 50 ming dollarlik yutuqni qo'lga kiritish uchun ishtirokchilar boshlovchilarning savollariga to'g'ri javob berishlari kerak. Agar ishtirokchilar noto'g'ri javob bergan bo'lsa, u shouni tark etadi. Ammo qanday qilib tark etadi? Faqat vazifa hal qiladi. 101 shouni tark etish uchun ishtirokchilar 6 epizoddan 25 ta uslub bilan o'tishlari kerak bo'ladi. Ularning orasida harakatlanayotgan yuk mashinasidan tushib qolish, ichida odam bor mashina ustiga g'ildirak bilan bosish, biplaniklar qanotida uchish. Oxir-oqibat bu shouni 2 mavsumi davom etmagan, chunki bu haddan tashqari dahshatli edi. Meni bu yerdan olib chiqing. Ushbu shouning boshqalardan farq qiladigan jihati uning ishtirokchilari. Shou ijodkorlari tomoshabinlardan oddiy odamlarga qaraganda mashhurlarni katta qiziqish bilan tomosha qilishlarini inobatga oldi. Shou birinchi marotaba Buyuk Britaniyada 2002-yilning yozda ekranlarda paydo bo'ldi. Shouning boshida 12 nafar mashhur odam o'z mamlakatiga tegishli bo'lgan o'rmonda ekranlarga chiqdi. Ularni esa ko'plab sinovlar kutayotgan edi. Masalan, hasharotlar, ilon va timsoqlar bilan juda yaqindan tanishib olish. Bu odamlarni shouda qatnashishga majbur qilayotgan narsa albatta pul. Aytishlariga qaraganda britaniyalik mashhurlarga 25 mingdan 400 ming sterlinggacha pul to'lashadi. Yana ham aniqrog'i, mashhurlarning ishtirok etishlari uchun 500,000 dollar pul to'lashar ekan. Qo'rqinchli o'lim. Televideniyada birinchi marotaba ko'rsatilgan chinakam dahshatli shou Qo'rqinchli o'lim. Birinchi marotaba ushbu shou Amerikaning NBC telekanali orqali 2001-yilda namoyish etilgan. Bugungi kunga kelib, asl seriyalar 6 mavsum va taxminan 144 qismdan iborat. Ushbu shou juda mashhur, shuning uchun u dunyoning 40 dan ortiq mamlakatlarida namoyish etilgan va amerikalik ishtirokchilarga beriladigan yutuq 50 ming dollarni tashkil etadi. Shou shartlari kuchli va hatto eng qat'iyatli insonni ham qat'iyatidan voz kechishga majbur qiladi. Ular ishtirokchilarni suvga sho'ng'ishga, havoda uchishga, hasharotlar va xom go'shtlarni yeyishga majbur qiladi. Yana shunday shartlari ham borki, ularni gapirgani so'z ojiz. O'lim karaoke'si. Bu shouning qoidasi nima bo'lgan taqdirda ham qo'shiqni to'xtatmaslikdan iborat. Eshitilishdan juda osonga o'xshaydi, lekin ishtirokchilar haqiqatan ham dahshatli sharoitda qo'shiq aytishni davom ettirishlari kerak. Ular tunneldan ko'tarilishga majbur bo'ladi va kalamushlar, shilliq toshlar, ilonga to'ldirilgan suvga sho'ng'ishadi va har qanday yo'l bilan ularni chalg'itishadi. Bunday sharoitda hatto eng sokin qo'shiqlar va pensiyalar ham ko'pincha dahshatli hayqiriqqa aylanadi. Ularning hammasi 10 ming dollar pul mukofoti uchun. Challenge. Bugungi dasturimizning ro'yxatidagi so'nggi shou Challenge. Ushbu shouda ishtirokchilar turli xil xavfli va ahmoqona sinovlarga duch kelishadi.
har 30 faslning o'zining mavzusi bor edi. Jamoa duellari vaziyati va umumiy atmosfera nomi bilan ajralib turadi. Masalan, ishtirokchilar jangchi mavsumida o'quvchilarni ishga solib, sodir bo'lgan voqealarga issiqlik qo'shdi. Qizig'i shundaki, shouda tez-tez ishtirokchilarni veteranlar deb atashadi. Ya'ni ixtiyoriy ravishda irodasi, asablari va kuchini tekshirib ko'rishga kelgani uchun va albatta pul olish uchun ham. Shunday ishtirokchilardan biriga bosh sovrin 630 ming dollar topshirilgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.